Fransiya prezidenti Emmanuel Macron islom dini dunyo bo'ylab inqiroz holatida deya ta'kidlashi va payg'ambar karikaturasi chizilishini himoya qilib chiqishi ortidan yaqin sharq mamlakatlarida fransuz tovarlariga boykot e'lon qilindi. Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Husanov Nurmuhammad. Siz Hayrat Uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Demak, biz bugungi video roligimizni boshladik. Musulmonlar ijtimoiy tarmoqlarda Makronning so'zlariga nisbatan toqatsizligini turli shakllarda izhor qilmoqda. Arab mamlakatlaridan bir nechta yirik supermarket tarmoqlari Fransiya mahsulotlariga nisbatan boykotga qo'shilgan. Kuvaytda 430 ga yaqin sayyohlik agentliklari Fransiyaga chipta sotishni to'xtatdi. Qator universitetlar rejalashtirilgan Fransiya madaniyati haftaligini islom va uning ramzlariga qasddan qilingan hujum sababli noma'lum muddatga qoldirdi. Qator shaharlarda, xususan Fransiyaning Iroq va Isroil elchixonalari oldida mitinglar bo'lib o'tdi. Ularda uch rangli bayroq va Makronning suratlari yoqildi. Islom hamkorlik tashkilotlari fransuz yetakchisining chaqirig'iga qoralab bayonot e'lon qildi. Eron, Pokiston, Iordaniya va Marokash hukumatlari ham Makronning xatti-harakatlariga noroziligini bildirdi. Fransiyaning tashqi ishlar vazirligi esa boykot e'lon qilish uchun asos yo'qligini ta'kidlagan holda hukumatning o'z mamlakatlarida Fransiya tovarlarini boykot qilishga yo'l qo'ymaslikka chaqirdi. Noroziliklar yig'ilishida ayniqsa Turkiya prezidentining Rajab Toyyib Erdo'g'onning bayonotlari alohida ahamiyat kasb etmoqda. U oxirgi 3 kundan buyon qilayotgan ketma-ket chiqishlarda Makronni keskin tanqid ostiga oldi. Erdo'g'on 24 oktyabr Fransiyalik hamkasbiga psixologik tekshiruvdan o'tkazish kerakligini aytdi. Fransiya Yevropaning eng ko'p musulmonlar yashovchi davlatlaridan sanaladi. Makron esa ushbu 6 millionga yaqin musulmon mamlakat ichida o'z kontr jamiyatini shakllantirishni istayapti deb hisoblamoqda. U bunday qariyb 1 oy oldin 2 oktyabr shu mavzuda 1 soatlik ma'ruza bilan chiqish qilgani va dekabr oyida fransuz jamiyatidagi islom sekularizmining oldini olishga doir yangi qonunlar loyihasini parlamentga taqdim etishini e'lon qilgandi. Prezident 1905-yilda qabul qilingan dinni davlatdan ajratish to'g'risidagi qonunga o'zgartirishlar kiritishni taklif etyapti. Qonun qabul qilinsa, mahalliy rahbarlarga ekstremizmga qarshi kurashda yangi vakolatlar beriladi. Masjidlarning moliyalashtirilishi ustidan nazorat kuchaytiriladi. Imom sifatida ishlash uchun Fransiyaning o'zidagina o'qishi va sertifikat olishi talab etiladi.